O'g'il bolalar, yaxshilab eshitinglar. O'g'il bolaning qo'lida tijorati, mehnati, kasbi bo'lishi u uchun katta sharaf. Chunki sahobalarni qarasangiz, kunduzlari ular dunyoning ishini o'lmaydiganga qiladigan mehnatkash odamlar bo'lgan. Ammo kechalari xuddi bugun o'lib qoladigandek rohiblardek tunlarini qoyim namoz o'tkazganlar. Shuning uchun qo'lida hunari bor, kasbi bor, tirikchiligini o'zini mehnati bilan o'tkazayotgan birodarlarimizni mana ilm majlislarini birinchi qatorlarga kelib o'tirganini ko'rganda albatta ko'zimiz quvonadi. Chunki bunday odamlarning qo'li baland bo'ladi. Chunki bergan qo'l baland, olgan qo'l past degan hikmatda. Shuning uchun qo'lida hunari borlar muborak bo'lsin. Qo'lida tijorati borlar, kasbi borlar, o'zini biznesi borlar muborak bo'lsin. Chunki bu odamlar jamiyatga, xalqqa xizmat qiladi.